Gözal deylerge kestiliyler, öz fazlendi de himaya orderede oturuyen ananı. Mi hali tırıymen ki, benim kayıtlanır yaşasım ki. Albatta siz advokat olishingiz kerak. Ananı şinçalı xorlash kerak mi? Qana qipsiz onu tarbiya qilgansiz. Hatta qo'l ko'targan paytlar ham bo'lgan ekan. Boshlaridan o'tganlarini o'zlari biladilar. Haqqi yo'q farzandni onaga nohaqlik qilishga, qo'l ko'tarishga. Ona yig'lamay turing iltimos sizdan. Qamalib ketsa rozimisiz? Uni ham oldida bolalari bor. Ertaga bozor qaytishi bor. Xoh shuni hozir farzandlaringiz eshitibdi. Har kuni bir o'lib bir tirilyapsiz. Sizda o'zingizga unga nisbatan nohaqlik bo'lgan. Assalomu alaykum, siz Zarb Talk Show'sini tomosha qilyapsiz. Har bir ota-ona farzandini o'stirayotganda qariganda rohatini ko'rsam deya niyat qiladi. Lekin bir qahramonimiz voqealarni eshitganda to'g'risi ko'zimga yosh keldi. Keling, ularni hozir studiyamizga taklif qilsak, nahotki O'zbekistonda qiz farzandi onasiga qo'l ko'tarsa. Siz Zarb Talk Show'sini tomosha qilyapsiz. Bugungi ko'rsatuvimizning mavzusi qizim urdi. Qahramonimizning o'zlaridan bo'lib o'tgan voqealarni eshitamiz. Adashxon opa, marhamat, studiyamizga taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Mana bu yerga o'tirasiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hammalarga. Andijondan kelishingizning asosiy sababi, maqsadi nimada? Keling, bir boshdan aytib bersangiz. Andijondan kelishimga sabab bir necha marta, ko'p marta ariza qildim sizlarga. Oxiri Allohga shukr, mana keldim. Shu 20-yili oxirgi noyabr oyida o'tirgan uyimni keyingi ikkinchi turmush o'rtog'im o'z birinchi ro'zvorimdan bo'lgan qizimga o'tkazib beribdi uyni. Shundan beri meni na yegan ichganimdan na halovatim yo'q, na ibodatimda halovat yo'q. Har kuni kelib janjal qiladi, uyni bo'shatdi deb. Ikkita singlisi bor edi, bitta qizi. Qizim ikkita bolasi bilan eri o'tgan edi. U oldimda o'tirar edi. Kichik qizim turmushi bo'lmagan edi. U bitta bolasi bilan u oldimda o'tirardi. Juda ham yaxshi tinch o'tirar edik. U singillarini ham, jigarlarini ham uydan chiqarib oldi. Hozir ular ham ijarada o'tirishibdi. Men yolg'iz o'zim qoldim hozir shu yoshimda. Endi men qizingiz necha yoshda? Himoya orderi bilan o'tiribman. Ko'z oldinglarga keltiringlar, o'z farzandidan himoya orderida o'tirgan onani. Vatxoz o'zini qurgan kottejidan 20 ta kottej qurgan edi, bittasini menga bergan edi. Kottejni ham otasi o'tgandan keyin birdaniga vasiyatnoma paydo bo'lib qoldi. Vasiyatnoma qayerdan paydo bo'ldi desam, endi bilmadim menga qanaqa yolg'on. Pulga qildirdim dedi, poyiz ushol dedi. Nima qilib olasan dedi menga. O'z farzandingiz. Ha, shu qizim Nargiz aytyapti. Men aytdimki, qana qilib otang vasiyat qilganmas edi. Desam nima, hamma sudga 6 oydan keyin berdim. Yo'q, polnisti notarius o'tkazib yuboribdi. Sudda nima 62 yoshda ekanman vasiyatnoma qilgan yilida. Majburiy ulush olishim kerak edi ekan, даже majburiy ulush olmadim. Bo'pti dedim, ashi bilan tinchsa tinchib ketsin dedim. Endi o'ta uzi qara u qiz. Bo'pti dedim, ishim bo'lmadi. Keyin yana nima qilsam bu uyimga chang soldi. Bu uyimni oldi sotdi shartnoma bilan, u uyimni vasiyatnoma bilan. Opqo'ydi, mana ko'chada qoldim hozir men. Hozir 40 ming dollarga u uyni nima qilgan, sotuvga qo'ygan. Har doim keladi, u kottejni sotib, boshqa joydan meni uyimni sotib, boshqa joydan uy olib oldi. Ana xotin talashmasin deb. Meni nomim ana xotin. Qayerga ariza qilsam orqamdan borib, tomi ketib qo'ygan uni. Hoy, 70 dan oshib, quloq solmanglar deb shuna deb keladi. Hozir qayerda yashayapsiz, Adashxon opa? Men ashu Qudrat ko'cha 25-chi uyda. Chunki shu uyda meni mana ikkinchi turmushga chiqqan 96-yilda chiqqan erim
asakalik odam olib bergan edi. Mahriga tushgan mana shu uyim edi. Hozir bu ikkinchi uyingizni ham u o'zlashtirmoqchi. Olib bo'ldi, mana o'zlashtirib bo'lmasa. Olib bo'ldi. U turmush o'rtog'imni oldiga borib, bu xotin anaqa bo'lgan, manaqa bo'lgan, suyuq oyoq bo'lgan deb ustimdan malzamani quyib, u turmush o'rtog'imni ham yo'ldan chiqarib oldi sotdi shartnoma qiling chiqaring uydan deb uydan chiqarishga berdi. Lekin sud meni chiqarmadi. Chunki 26 yildan beri o'sha uyda yashayman men. Sud chiqarmadi. Nimada propiskada turaman. Ikkita o'g'lim bor bu ikkinchi ro'zg'orimdan. Ular o'qiydi hozir. Men hech narsam qolmadi mana. Men hozir temir daftardaman. Ishonsiz. Hozir men hiç narsam qolmaganda endi bu uydan ham chiqaryapti. Adashxon opa yig'lamang, albatta zarb ko'rsatuv sizga yordam beradi. O'zi siz tug'gan qizmisi o'sha? Ha, o'zimmi? Eng ali bolalarim aytmoqchi, aytganini aytgan, deganini degan qilib katta qilgan qizim edi. To'g'risini aytaman, Rossiya telekanallarida bizga o'xshagan bir ko'rsatuvlarga ko'zim tushganda o'z onasini urgan, o'z onasini uydan haydagan farzandlarini ko'rganda O'zbekistonimizda unaqa farzand yo'q deb ishonch bilan aytardim-da, to'g'risi. Bu juda ham achinarli holat, juda ham ayanchli holat. Men seni chaqirdim, o'sha oxirgisi 5-dekabr kuni bo'ldi. Kirib, bitta xaridor bilan kirdi. Kirib, uyni bo'shatdi, shum kampir. Qachongacha men o'tirasan, bo'shat uyni dedim. Aytdimki, qizim, men qayerga chiqaman? Men dedim, buni mahrimga berilgan bu uy, buni lekin 5 yil turmagan, ashuncha tillalarimni sarib qilib, erim orqasidan borganmasam, qani o'sha ering? Qani o'sha ering menga sotib olgan? Hamma tefallarimni tepib, idish tovonlarimni sindirib, xontaxtani üstte so'ridagi xontaxtalarimni tushirib ketdi. Kim bilsa chaqirdim. Chaqirsam uchastkaga kirib hammasini nima qilib aytadi, nimaga videoga olmadingiz dedi. Qana qilib men o'zim himoya qilaymi dedim. Yo videoga olaymi, videoga olishni ham bilmayman men. Deb lekin shunaqa dedim. Desa uyni bo'shat deyapti. Qo'shning yomon bo'lsa ko'chasan. Oting yomon bo'lsa sotasan. Farzanding yomon bo'lsa netasan. Hozir biz aynan o'sha aytib o'tilgan Nargiza ismli farzandlari, ya'ni qizlar bilan bog'lanishga harakat qilamiz. Marhamat. Qizingiz bog'lanishni xohlamayaptilar. O'zi mahalla raisi ham bog'lanishdan cho'chiyapti-da. Mahalla raisi ham qo'rqadi undan. Mahalla raisi ham biladi, hokim ham biladi, nachalnik milisa ham biladi. Ana himoya orderlari. Biz Milliy telekanal muxbirlarini Andijon viloyatiga yubordik. Intervyu olish maqsadida, lekin hech kim hech qanday ma'lumot berishni istamadi. Sizi eringizga davlat orderi yozilgan bo'lsa ham, baribir qonun bo'yicha birdan ikki qismi sizga tegishli. Eringizga rozilik bergansiz, eringiz vasiyatnoma qoldirgan va vasiyatnoma bo'yicha uy sizning qizingizga o'tgan, lekin siz ishtirokchisiz. Xususiylashtirgan paytda siz ishtirok qilgansiz, o'zingizni roziligingizni bergansiz. O'shaning uchun agarda uy qizingizning nomiga meros bo'yicha o'tganida, albatta o'sha meros guvohnomasini bergan notarius xususiylashtirish paytida kim qatnashgan degan ma'lumotnomani olishi shart edi. Notarialni davlat arxiv u qatta joylashadi. Andijon viloyat adliya boshqarmasi bor. Har bir boshqarmada notariat arxivi bor. O'sha notariat arxiviga uchrashasiz. O'sha meros guvohnomasini qonun berilgan deb topish to'g'risida da'vo ariza kiritishingiz mumkin. Agarda merosi bekor qilinsa, o'sha oldi sotdi ham o'zidan bekor bo'lib qoladi. Agarda mana qonunda shunaqa yozilgan, 1 yildan ko'p propiskada tursangiz, sizga ketishga joy bo'lmasa, sizga uyning egasi joy ajratib, doimiy ravishda yashash huquqini beruvchi qaror chiqazib olishingiz mumkin. Men 26 yildan beri yashayapman. Bo'ldi, bo'lmasa sudga o'sha qaror. Shuncha sud chiqarmadi meni. Nalogini to'layapsiz ekan, 15 yildan oshib o'tirganingiz uchun chiqarmaymiz sizni. Rad qildi, uydan ko'chirishdi. Agarda yordam kerak bo'lsa, men adliyaga ham qo'ng'iroq qilaman. Andijon viloyat adliyasi arxiviga,
notariusni o'ziga ham qo'ng'iroq qilaman. Ular sizga yordam berishadi, meros ishining nusxasini topishdi. Endi aytadi-yu, yoshligingizda bilinmaydi ekan, lekin men uje 70 dan oshdim. Men shuncha yil mehnat qildim, 45 yil. Qana qilib bolalar siz mehnat qilib topgan mulkingizga eyo beyo ega chiqadi. Qana qilib? Men hali tirikman-ku. Men ham qayta yashashim kerak-ku. Eshiting, ikkinchi turmushingizdagi ana ikkita o'g'il necha yoshda? Ikkita bolalar. Hozir magistraturada o'qiyapti shu yerda. Voyaga yetganmi? Ha, 23 ga kirdi. U ham voyaga yetgan, uylanish kerak. Tushunib yetib, buni huquqiy tomonini borib sudga yetkazib bera olmaysiz. Yo'q, yo'q. Shuning uchun ham chiqib qoldi. Albatta, siz advokat olishingiz kerak. Qizingiz bilan ziddiyatga nizoga borishingizga nima sabab bo'lgan o'zi? O'zim farzandim. Qanday qilib siz bilan bunaqa teskari bo'lib qoldi? Ukrainada o'qitdim, birinchi qizimni. Ikkinchi qizim mashu men bilan nizolashayotgan qiz universitetga kirib, ikkinchi kursdan tashlab olgan. Endi bu qiz shu menga bergan kottejda o'tirib turay. Qanatam bilan chiqishmayapman dedi. Onam, onaman u. Ha, bo'pti, o'tiraver dedim. Desam, yana bir yil o'tib, bola pulini ololmayapman, propiska qilib bering, aya dedi. Bola 2 yoshlik, 16 yoshlik bola puli bo'ladi-yu mahallada. Ha, propiskasi yo'q ekan, propiska qilib berishim kerak ekan deb, o'zim taq etib propiskani ham qilib beribman shu uyga. Qanaqa qilib o'zingiz bormadi? Yeri bormadi shu paytda? Turmush o'rtog'i bormadi? Ha, bor edi. Eri bilan birga yashashardi? Ha, birga yashash. Eri bilan birga farzandingiz bor adashxona opa. Farzanddan nechta? Meni farzandim 7 ta hammasi. 7 ta. 7 ta. 5 ta birinchi o'g'li. Siz unda 7 ta farzand qayerga qarayapti? Siz o'zingiz tarbiya qilganmisiz shu farzandlarni? Ha. Endi birinchi xo'jayiningizdan nechta farzand? 5 ta. Birinchisidan 5 ta. Shundan ikkitasi gaplashmaydi. Nechta qiz, nechta o'g'il? 4 ta qiz, bitta o'g'il. O'sha sizga qarshi chiqayotgan farzandingiz faqat bittasimi? Bittasi, ha. Xo'p, uni o'zining farzandlari bormi? Bor. 2 ta qiz, bitta o'g'li bor. U qanaqa qilib u kelajakda o'zi ham ona bo'lsa, xuddi shunaqa nima qaytadi-ku unga, Xudodan qaytadi-yu. Onani shunchalik xo'rlash kerakmi? Qanaqa qilib siz uni tarbiya qilgansiz? Hatto qo'l ko'targan paytlari ham bo'lgan ekan. Bilmayman, adashganman, qayerdadir xato qilganman. Boshqa farzandlaringiz indamay qarab turishibdimi bu ahvolga? Aytyapmanki, mana singillari ona meni himoya qilsa, urib qo'lini sindirib, u hammani uraveradigan shunaqa zo'ravonmi? Ana Gulzoda qizimmi, qo'lini sindirib. Mahalla raisi intervyu berishdan bosh tortdi. O'g'il, qo'shnilarim ham bosh tortdi. Bizda surishtiruv ishlari olib borilgan, muxbirlarimiz Andijon viloyatiga borishgan va bo'lgan voqealar bilan qiziqishgan. Hozir birgalikda keling tomosha qilsak. Intervyu beringlar, Qadahamdo. 10 yil avval, 10 yil avval bilgan bu urushlarni yurishgan, nima beraman ekan? Hamda esa men turishimki 5 oy bo'ldi. Menga tum gap bo'yapti. Men 5 oy ichida qanaqa ulardan tanishganman. Qildim. Hozir qildim yonimda. Men bora olmayman, berilmayman. Men rahbarsiz bera olmayman. Men rahbarsiz men deyman. Lekin hozir bosh tortyapti deysizlar. Unda asi boshlasa kel men. Masalan, u bilan birga kelganman. Men ko'proq urush janjalni anashlar berish kerak hozir. Rais emas, asi berish kerak. Rais so'rayapti kelasi ekan. Vo rais so'rayapti demayman meni, men so'ramayapman. Unamadi menga. Vo unamadi, o'chiring, menga unamadi. Aytib, aytib Fotima bormayman dedi. Men sizga aytyapman, chaqir, nima qilyapsiz? Menga bormayman dedi hozir. Kelasizmi, kelmaysizmi? Siz kelasizmi, vo televideniyaga? Qanchada kelasiz? Bola so'rayapti, qanchada kelasiz? Voy, men emas, bola qizga men aytdim, bola qiz kelib oldi, shoshilib. Choyla qilib oldi. Muammo qilasiz, mana menga suv kechdirdingiz, men jiz kutdim hozir. Nimaga hech kim bog'lanmayapti? Shunisi bir qiziqda. Na jurnalist, na qizingiz, na mahalla raisi, na qo'shnilar biror bir ma'lumot berishga tushyapti. Ular nohaq bo'lgan ekan. Agar haq bo'lsa, mana men deb chiqmaydimi? Assalomu alaykum. Sizni zarb ko'rsatuvdan bezovta qilyapmiz. Aha. Hozir barcha aytilgan gaplaringiz televiziya orqali uzatiladi. Maqsudgul Otamirzayevaman, Andijon teleradio kompaniyasida 30 yildan beri ishlayapman.
viloyat televideniyasida o'sha murojaatlar bo'limiga kirib tushgan demak xatlar aynan oilaviy mojarolarini menga chiqarishadi. Demak oilaviy mojarolar ekan, o'sha Adashxon opa o'z familiyasini aytolmayapti, Adashxon opa ham murojaat qilgan ekan, keyin menga chiqarishdi xatni va men ishlarimiz ko'p, telefonda yo'q o'rganishga harakat qilaman o'sha murojaatchilar bilan. Adashxon opa bilan ko'p gaplashdik telefonda va endi jurnalistlar ham bilasizlar 30 yilda psixolog bo'lib ketadi. Telefonda yo'q sezdim. Opada ham yaxshigina ayblar deymizmi, gunohlarmi borligini-da xullas. Qanday gunohlar? Keyin barbi opa qo'ymadilar. O'zi oppoq, qizlari qop-qora. O'sha endi eri ham deya olmayman. Begona erkak endi o'ynash degan so'z yana ham juda ham xunuk bizni nimamizda. O'sha erkak ham qop-qora, o'zi oppoq farishta xullas. Xullas bormaganimizga qo'ymadilar, bordik, kamera bilan bordik. Va men shu murojaatchilardan birinchi talabim yolg'on gapirmay, yolg'on qo'shmay degan talab bo'ladi. Opaga aytdim, adashotda mana hozir yoshlarni eslamayapman, 65mi, 70mi-da endi bu yoshda odam yolg'on gapirmaydi-da umuman. Opa yolg'on gapirmang. Yolg'on gapirmang. O'rganamiz. Iloji boricha shu adolat nuqtai nazaridan shu mojaroni yechishga harakat qilamiz dedim. Xullas opa gapiryaptilar, gapiryaptilar. Men endi u hamma qizlari sizga qarshi, men tasavvur qilolmayapman, bular qanaqa tarbiya olgan dedim. Opa aytdiki, bular hammasi shu nima deydi, o'zbekona tarbiya bermaganman. Men sal nima deydi, bosh ruscharoq tarbiyadaman. Men nimada maktabda ham, nimada ham ruschada o'qiganman. Qizlarim ham ruschada o'qishdi. Xudoni tanitmadim bularga dedi. Turmushdan ajraganlar va turmushdan ajragandan keyin bitta begona erkak bilan tanishgan, ko'chadami, yo'ldami tanishgan, shifokor bo'lgan opa. Xullasi uni oilasi bo'lishiga qaramasdan bu erkak bilan turmush qurgan. U turmush qurganda va bu Nargizani gapi ham emas. Erkak ajrashganligi uchun qizlarga ko'rsatmay ketib boshlagan u erkak xullasi. Endi bu qizlarda mehrsiz bo'lishi onaga o'sha kichkinalikdan boshlangan bilishimcha, kichkinalikdan boshlangan. Chunki men qizlar bilan gaplashganimizda biz hayamizni yoshligidan yaxshi ko'rmaganmiz. Dadamiz bilan ajrashib ketgan, hattoki biz qaradik dadamizga o'zimiz Atepan bu Nargizani gapi ham emas. Degan gaplarni aytishdi qizlar. Yo, nima bo'lishdan qat'iy nazar? Bu meni hayotim. Ota-onani yomoni bo'lmaydi-da farzand uchun. Bu meni hayotim-ku. Men ikkita yerga teganman, mushtaga teganmanmi? Bu meni hayotim. Mana shariy nikoh olgan deb yozganman. Shariy nikohimga olganman deb. O'sha Nazirbek Nabijonni ko'rsatmasi prokurorga. O'sha vaqtda turmadi deydi-da, mana 70 ta xatim. Mana shu odam turmadagi bu odammi, birinchi turmush o'rtog'im? Yo'q, ikkinchi erim. Mana shu Qudrat kecha 25 ta. Nabijon akami? Qizimga bergan, sot shartnoma qilib bergan erim. Hozir mana 70 ta xati bor, tovoqdan yozgan mana. Siz u bilan hozir yashayapsizmi yo'q? Yo'q-da. Yo'q, yashamayapsiz. U alohida, siz alohida ajrashib ketgansiz, to'g'rimi? Turmadan kelib o'zini xotiniga yarashib ketdi. Yo, nima bo'lishidan qat'iy nazarda bularning shaxsiy hayoti, lekin hech qanday farzandning o'z onasiga, o'z otasiga qo'l ko'tarishga haqqi yo'qda umuman. Bu aqlga sig'maydigan holat. Psixologlarimizdan so'rasak, bu psixologik bir qandaydir o'zgarishlarmi yoki yetishmovchiliklarmi, nimadan, qanday qilib farzand o'z ota-onasiga qo'l ko'tarishi mumkin? Bizani haqqimiz yo'q onaxonni nohaq bo'lanlarmi, haqli bo'lanlarmi, bunaqa hammaga, butun dunyoga eshittirib bunaqa gaplar gapirish, bu juda ham noto'g'ri narsa. Hozir biz e'tiborimizni bosha qo'yamiz. O'zlarini hayotlari boshlaridan o'tganlarini o'zlari biladilar. Shu farzandlari to'g'ri alamzadadir. 45 yoshda turmush quribdilar boshqatdan. Alamzadadir, lekin haqqi yo'q farzandni onaga nohaqlik qilishga, qo'l ko'tarishga. Men tushunib turaman. Endi shu yoshingizda shuncha mehnat qilib rohatini ko'radigan paytingizda juda ham qiyin holatga qolibsiz. Bu juda ham achinarli. Hech kimga ravo ko'rmayman buni. Ukam, balkim bir vaqtlar kelib menga askatar deydi. Eri tomonidan aldanyaptimi? Nimadir bo'yapti-da bu qizingizda ham. Onani shu
kirganimdan buyon ko'z yoshlarini ko'rib turib bizni endi psixolog sifatida yana so'rasa ketaveradi de tubga qarab. Biz rosa ko'p seminarlar o'tamiz mana shu oila bo'yicha. Onadan bitta narsa baxt nima deb so'rasak, bitta narsa aytadi. Bolammi, sog'lik salomatligi. A ona. Boylik nima deb so'rasa, yana ona aytadi. Bolammi, sog'lik salomatligi. Boylik nima? Baxt nima? Desam yana farzandimni sog'lik salomatligi deydi. Siz o'zingizni gunohkorman demang, qattadir bir Allohni tanitmadim demang opa. Bo'ladi bir kun keladi. Endi hozir mana qonun tarafdan juda ko'p narsalar etildi. O narsalarni esingizda saqlab ham qolmadingiz. Mana yoshingiz insonni yoshi 75 da, eng aktiv yoshi. Eng aktiv 75 yosh. 75 dan keyin xohla-xohlama unaqangi darajada yura olmaysiz-da. Ona yig'lamay turing iltimos sizdan. Men demoqchimanki, ozgina mehr o'sha qizingizga mehr so'raylik hammamiz. Mehrni eng ko'pini ash ko'rgan. Bilib turibman. Rahmatli erim aytardi, meni kechiringlar, gapingizni oldim. Juda qattiq yaxshi ko'rma. Shu bolang bemehr bo'ladi senga derdi. Ona, sizga bitta savol. Mana hozir qonun hujjatlari juda ko'pda. Borib taqalyapti. Mana qonun bor, xotin-qizlar ta'ziqqa uchradi. Siz aniq aytvos qizim urdi deyasiz. Ta'ziq, ta'ziqqa uchrab turibsiz-da. Qamalib ketsa rozimisiz? 3 marta sudlandi hozir. 40 statya bilan, 41 bilan 2 marta asha singillarni urgani uchun. Endi dedi, jinoyat qilsangiz dedi, qamalasiz dedi. Jinoiy ish ochiladi sizga dedi. Lekin qo'rqmayapti u. U umuman hech narsadan qo'rqmayapti. Uydan tashqari ozgina mehringiz bormi o'sha qizingizda? Ona, bilasizmi? Ona qaysi farzandini yomon ko'radi? Yo, hozir juda ham yaxshi gapiryapsiz, yig'lavosiz. Ko'kadigan bo'lib qoldim ash qizdan. Bilvomiz. Eshigimni tagiga mashina kelib tursa, uf. Yana ona keldimikin, janjal qilamikin, mana yuragim matimda uryapti. Yo, siz o pastda o'tirganingizda gapiryapsiz-da, yana eshikka qarab qo'yapsiz. Xuddi kimdandir qo'rqayotgandek bo'libdi. Himoya orderi bilan bolangizdan qanaq qilib mana aqlga sig'adimi? Bolangizdan himoya order bilan o'tirish. Aqlga sig'adimi shu? Ta'ziq o'tkazyapti, zo'ravonlik qilyapti, uyni bo'shat. Mahalla aytyapti, uchastka bo'yicha sudga bering deyapti. Onaxon, eshiting mani. Mana siz hozir shuncha yig'lavatsiz. Shuncha narsa aytyapsiz. U tomon aytadi, jurnalist aytadi, palonchi aytadi. Mana bu yerda eringiz prokuror nomiga yozgan xatlarni men o'qib chiqdim. Rosa o'rtangizda gap so'z ko'p. Lekin hozir sizga uje sizni himoya qilishgan. Qaytadan sizni propiskaga qo'ygan. Hozir gap ko'paytirishdan foydasi yo'q. Eng asosiy hamma qilingan harakatlarni o'z joyiga qo'yish. Hech kim o'sha shartnomani bekor qilmagan. O'shaning uchun siz u siz uyingizga hadib kelaveradi. Chunki uni qo'lida oldi sotdi shartnomasi. U o'sha uy joyini sizni qayna akangizdan sotib olgan. U egalik qiladi o'sha uyga. O'shaning uchun u sizga hadib keladi deb chiqib ket dedi. U kelmasligi uchun siz nima qilishingiz kerak? Birinchidan advokat olasiz. Ikkinchidan o'sha shartnomalarni, oldi sotdi shartnomalarni kerak bo'lsa, haqiqiy emas deb topasiz. Kerak bo'lsa, o'sha meros haqida guvohnomani, agarda sizning huquqlaringiz haqiqatan ham bo'zilgan bo'lsa, uni haqiqiy emas deb topasiz. I o'shanda hamma narsani o'z joyiga, u boshida 20 yil, 10 yil joyida bo'lgan narsani joyiga qo'ydirib keyin o'zingizni himoya qilishingiz mumkin. 6 yildan beri bilasizmi? 6 yildan beri sudlashadi men bilan sudlashaman. Advokatlar osmonda. O'limligimga yig'ib qo'yganlarim ham ketib bo'ldi. Oldin tovoq soyiga ketdi. Shu uyni o'zimga uy qilaman deb. Endi advokatlarga ketyapti. Bolalar, adashapa, endi qarab turing. Bizlarning mashhadda hammamiz oilali, hammamiz farzandlarimiz bor, qizlarimiz, o'g'illarimiz bor. Sizning holatingizga men o'tirib to'g'risinsa men mazam qochyapti. Men sizga aytmoqchiman bittani, siz to'g'ri yo'ldasiz. Sizga opalar nima maslahat bergan bo'lsa, shuni endi siz hozir
tadbir tugagandan keyin qog'ozga yozib olingdi, shu bo'yicha etapma etap harakatingizni qiling. Bu birinchi gapim. Ikkinchi gapim. Farzandingiz sizni shunchalik dilingizga azor beryapti, uni ham oldida bolalari bor. Ertaga bozor qaytishi bor. Ana shuni bilmayapti u qiz. Siz Xudoni tanitmadim deyapsiz. Sizni tanitishingiz kerak emas. Alloh o'zi qalbiga solsa, u qiz ertaga emaylab keladi oldingizga. Hali ko'p sizni oldingizda yaxshi kunlaringiz bor. Hozir yig'lamang. Ertaga mana bu narsalar oyoqqa turib, Xudo xolasa, sizni foydangizga hal bo'lishi aniq. Bu narsa meni boshimdan o'tgan. Bitta o'rin zarb bilan hammasi orqaga tashlab, yaxshilikka qarab intiling. Hali yashashingiz kerak. Nima u 75 yosh? Men 70 yoshdaman. Nima degan narsa 75 yosh? Hali yoshsiz. Harakatingizni qiling oldiga. Farzandlaringiz siz emizgansiz. Siz 9 oy ularni qorningizda katta qilgansiz. Kechalari bedor bo'lib ularni xoh shuni hozir farzandlaringiz eshitibdi. Mening gapimni eshitibdi. Xudo bor. Xudodan qolmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Opa, haqiqatan ham 7 farzandni tarbiyalab, voyaga yetkazib qo'ygan, ayrimlarini o'qitdim deyaptilar. Mana rahmat sizga, o'qitibsiz, oliy ma'lumotli bo'libdi farzandlaringiz. İkide turmuş kıldım deyip, köçege ötke bötke yetimhanege verip koymaptılar. Özleri terbiye kıptılar, doğru mu? Yürüp katta kıldım ben. Ana şunçalik siz... Onam geçenmedim. Demek sizi yüzüz yaruk Allah'ını aldı diyem, bendesini aldı diyem, yüzüz yaruk. Siz şimdi terbiyede az yine hata ketken, özüz boyunuzga olmasız. Lekin berber diyem, o'sha farzandingiz sizga ona sifatida munosabatda bo'lish kerak edi. Ona rozi, Xudo rozi dedi. Agar sizni rozi qilmas ekan, qizingiz hech qachon o'g'lanmaydi. Bu qiz uje uverenni kelib sizga 40 ming dollarga uyini naqa klient topib olib, ijtimoiy tarmoqlarga berib e'lon qilib 40 ming dollarga. Endi aytibdi 40 ming dollar qaytdi-yu, bir so'msiz ona qaytdi. Shunga hozir endi o'tirib, biz 40 ming dollar ko'zga ko'rinyapti-da, men ko'rinmayapman ko'ziga hozir. Shu mulohaza qilganimizda qiz xor bo'ladi ertaga. U qizlar bilanchi shuncha tortishi bunaqa qilganingizni bilmadim, nimaga naqa qila olasiz. Mana shu birinchi opam bilan aytgan gapiga qarab, shular bilan maslahat qilib, shularni naqasiga kirsiz menimcha to'g'ri yo'l topib ketasiz hozir. Tursuni Sodiqovani rahmatli debamiz bir o'qigan asarda shunday bir nima bordi. Dushmaningni sen kimligini bilasan. Senga nisbatan qanaqa taktika qilishini bilasan. Lekin o'zingni uyingdan chiqqan, o'zingni farzanding agar senga dushmanlik qilsa, u seni zaif tomoningda bo'ladi. O'zingdan chiqqan bolangiz, o'sha zaif tomoningizni bilib, zaif tomoningizni bilib turib qilyaptiki, har kuni bir o'lib bir tirilyapsiz. Sababi bolangni qilganini hiç qanday ona bir biz xos tushunib turibman. Vujudingiz yana qisa ha begana yo uxlab yo yeganingiz ichingizga tushadi yo yurganingiz yo'lingiz ko'payadi. Men demoqchi bo'lganimki, siz bitta narsaki o'z bo'yingizga olyapsiz. Bolalikda qandaydir bir o'sha bolaga nisbatan sizni o'zingizga unga nisbatan nohaqlik bo'lgan. Bugun o'sha nohaqlikni nimasini alamzadalikmi nimadir u bugun mana shu nima bilan mazza qilmoqchi bo'lyapti-da sizni o'sha qiynab qaysidir bir nimalarni alamlaridan chiqmoqchi bo'layotgan holatga o'xshayapti. So'rang, insof so'rang shu farzandingizga. Men insof so'rayman. Nima so'ramaylaniga? Va yana bir narsaki, biz hozir bir tomonlama muhokama qilyapmiz. Qizlari aloqaga chiqmadi-da. Qizlari aloqaga chiqqanda qizlarining ham so'zlarini eshitishimiz kerak. Taqdirda hamchi farzandni farzandga haqqi yo'q. Mana sizni deb urvatdingiz. Birinchi turmushingizda yashaganingizda qizingiz sizga qanaqa muomalada bo'lgan? Urganmi shu paytda ham xo'jayiningiz bor paytlarda? Unda kichkina edi, urmagan. Qanday holat bo'lishidan qat'iy nazar farzandni ona otaga qo'l ko'tarishga haqqi yo'q. To'g'ri. Qanday vaziyat? Bir savol bermoqchi edim. Adasha opa, siz yashayotgan joyda mahalla bu ishlarga hech aralashib qiziqib ko'rdimi? Aynan mana shu ko'p qavatli uyda yashayotgan ikki xonali uy deyapsiz. Aynan shu ikki qavatli uymi? Ko'p qavatli uy emas. İki xonali uy deyapti bu yerda. Hovli. A bu hovli mi? İki xonali hovli mi? Aynan demek mahalla bo'ladi. Qanaqa bo'lgan taqdirda ham. Mahalla hech bir qiziqib ko'rdimi shu masalaga? Yo'q, mahalla kiryapti mana aralashmaymiz deb anaqa qilyapti, qo'rqayaptimi bilmayman. Kim yordamga tayyor? Siz mehrli ko'zlar bilan tanishtirasiz. Bog'lanasiz ular bilan, onajon. Siz yordam berishga tayyormisiz? Men aytibman-ku, betda hamma narsa uje pishirilib qo'yilgan deylik. Xalq so'zida pishirilgan. Eri o'zi xato qilgan, sotib olgan uyini sevgan erini nomiga qilgan deylik.
to'g'rimi? O'zini pulini yig'ib, topib, oborib bergan o'sha 16 ming dollarni o'zini nomiga qilmasdan erini nomiga qilganda o'zi xato qilgan. Albatta, Andijon notariuslarga chiqaman. Andijon viloyati. Asha 12-chi soni notarius qilyapti. Hammasini erini. Yo'q. Siz hozir notarius demang, opa. Notarius majbur qilishga oldi sotini ham agarda unga qonun bo'yicha taqdim qilingan hujjatlarni taqdim qilsa taraflar majbur. Bu yerda notarius mana shunaqa qilgan ishlar deyishga haqqingiz yo'q. Ma'lumotnoma berishgandir. Bari bir. Agar meros bo'ladigan bo'lsa-chi, opa, bu siz nihoyatda grammatni gapiryapsiz. Men siz gapingizni eshitib, qoyil qolayotgan joyim shundaki, qarang, meros bo'lganda albatta bular o'y merosda qatnashlari shart. Chunki shahriy xotin emas, nikohli, zaksli, hujjatli xotinlar. Demak, nimaga bular merosda yo'q? O'shani aytayapman-ku, meros ishni ko'tarish kerak, opagina. O'sha merosni ishni ko'tarishga birinchi ish bo'yicha men sizga yordam beraman. Meros ishini ko'taramiz. Sud orqali joyiga keltirish imkoniyati bor. Adashapa, siz haqiqat uchun kurashing. Mana ekspertlarimiz sizga yordam berishadi. Bitta menda yana oxirgi sizga yakuniy maslahatim bor. Aytyapsiz, mani mablag'im yo'q, men advokatga murojaat qila olmayman deyapsiz-da. Sizni da'vo arizangizni shundoq ham yozib berishadi. Pulsiz ham sizga harakat yordam ko'rsatadigan advokatlar bo'ladi. Bizaga ham keladi, biz yordam beramiz albatta. Sizdagi pensionerlar, puli yo'qlar kelsa, qonuniy yordamimizni tekinga beramiz. Ikkinchidan, notarius tomonidan qilingan bu harakatlar, masalan, noqonuniy deb topilgan taqdirda notariuslarga hech qanaqa noqonuniy qilsam buni deb hech qanaqa bir chora ko'rilishi mumkin emas, chunki ular haqiqatan ham tizimdan olgan ma'lumotnomaga asosan degan. Mana hozirgi manba birinchi uyingiz bo'yicha ham eshitishingiz bo'yicha hujjatlaringizni qisman ko'rdik, qisman ko'rmadik. Lekin sizni ikki marotaba, ikki tomonlama haqqingiz borligi birinchi uydan ko'rinib turibdi. Birinchisi o'sha yerda xususiylashtirishda ishtirok etganingiz. Ikkinchisi sizni pensiya yoshida paytingizda meros rasmiylashtirilgan vasiyatnoma asosida deyapti. Majburiy ulushingiz bor. Sizni majburiy ulushingiz albatta berilishi kerak edi. Biz albatta qahramonimizga yordam beramiz. Maqsadimiz ham shunda, ekspertlarimiz yordam berishadi. Albatta haqiqat ro'yobga chiqishi kerak. Mana bitta gapim, nima uchun farzandlarni mana shu kichkinaligida etagingizga mahkam yopishib, aya aya deb bir qadam yursangiz, bir yoqqa kelsangiz, dod deb yig'laydi. Katta bo'lgandan keyin o'qib, yerga tegib turmushli bo'lib chiqib ketgandan keyin uje onani chiqitga chiqarib olish kerak. Ona kerak emas uje. Farzandlarga aytar so'zimiz: ota-onangizni hech qachon xor qilmang. Qarg'ishlariga qolmang. Keyingi zarb ko'rsatuvda ko'rishguncha xayr aytlarim.